Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Mana bugun yozni 2-oy boshlandi, 1-iyun. Bir oy qoldi vaqt, bir oy ham qolmadi. Hujjat yurish ishlari bilan hisoblasalaring, kuniga dars qilish soatlaring kamayib qoladi. Shu bir oy vaqtida qanday bir ovqatlaringni ozgina qurbonlik qilasizlar, kamroq yeysizlar, ko'proq vaqtini o'qishga. Yurayotganda tezroq yurishga harakat qilinglar, chaqqon bo'lishga harakat qilinglar. Yetarli darajada uxlanglar, chunki yaxshi uyqu samarali natijalarni ko'rsatadi. Obetdagi 1 soat uyqu kechqurungi 2 soat uyqudan yaxshiroq deydi. Shuning uchun obedda bo'lganda ozgina uxlab olinglar. Uxlaganda ham partani ustida uxlasalaring yetarli o'zi. Xo'sh, ana endi keyinlar endi testga bir nazar solaylikchi. Bu testning qiziq joyi nimada ekan? Birinchi testga e'tibor beringlar. Nuqta the internet for the last 4 hours. Kal so'zimiz for the last ni tagiga chizib qo'yasizlar, ramka yopib qo'yasizlar, dumaloq qilib qo'yasizlar, ajratib olasizlar. For the last 4 hours nima? Zamonni, qaysi zamonni kal so'zi desa, present perfect ni kal so'zi. Present perfect degan variant a job emas, c job, b job, c job emas. Bularni o'chirib tashlayapman-da, to'g'ri javoblaring b hisoblanadigan. Have you been using bo'lar ekan internet? Anchadan beri 4 soat, oxirgi 4 soat mobaynida internet ishlatyapsizmi? Turn it off, o'chirib qo'ying, get some exercise. Ozgina mashq deyotgan ekan. Ikkinchi testga e'tibor beradigan bo'lsak, I wish you ... quiet. Bu yoqda kal so'zimiz nima desa, wish ni ramka yopib qo'yamiz. Shuni bilishimiz kerak, wish dan keyin hech qachon qo'yilmaydi. Wish dan keyin nima qo'yilmaydi desa, wish dan keyin hech qachon present qo'ymaysizlar va wish dan keyin hech qachon future qo'ymas ekansizlar. Buni qo'ygan odam demakki abituriyent nomiga dog' tushirgan bo'ladi. Xo'sh, buni o'chirib tashlaymanda, ya'ni qaysi javoblar o'chib ketsa e'tibor beringlar. B javobdagi are o'chib ketadi, D javobdagi to be ham o'chib ketadi. Ikkita variant qoldi. Mana bu A javobdagi had been ishlatiladi. Qachon ishlatiladi? Qachonki unda belgisi qo'yman bu yoqda. Finish time bo'lsa, finish time ga nima kiradi? Yesterday, last, ago degan so'zlar bor-ku. Yesterday, last, ago degan so'zlar kelib qolsa, shularni ishlatsalaring bo'ladi. Ammo hozirgi testimiz e'tibor beringlar, I wish you ... quiet. Hozir tinchlan deyapti-da. A javobdagisi esa o'tgan zamonda tinchlanishin kerak deyapti. Chunki hozir boshim og'riyapti. Have ham ramkaga olib qo'yib chizib qo'yishlaring kerak deydi. Tepasiga now deb yozib qo'yishlaring bo'ladi. Hozirga ishora qilyapti. A javobdagisi esa o'tgan zamonga ishora qilganligi uchun xato bo'lib ketib chiqadi. Bitta to'g'ri javobimiz C qolar ekan. Endi wishdan keyin biz would qo'yishimiz mumkinmi? Wishdan keyin would qo'yishimiz mumkin. Qaysi holatlarda desa, shikoyat holatlarida. Shikoyat. Iltimos tinchlaning deb shikoyat qilayotgan ekan. Boshim og'riyotgan ekan. Thanks to you ni ma'nosi sen sababli, sen tufayli. Seni sharofating bilan boshim og'riyapti deyotgan ekan. Shunda to'g'ri javobimiz C bo'ladi. 3-testga e'tiborlarni qaratmoqchiman. Stuart is thinking of having. Bu testda nimalarga e'tibor beramiz? Have fe'liga e'tibor beramiz. Have fe'lni yasalish qanaqa desa e'tibor beringlar. Have dan keyin agar narsa keladigan bo'lsa, narsadan keyin fe'lda nechinchi formasi qo'yiladi? 3-formasi qo'yiladi. Agar have dan keyin odam keladigan bo'lsa, unda fe'lni 1-formasi qo'yiladi. To'g'rimi? To'g'ri. Endi hozir bizda e'tibor beringlar, having dan keyin odam yo'q, bu yoqda narsa qo'yishimiz kerak. Narsa degani had bo'lish kerak. Ya'ni his had. His had kelish kerak. Bu A javobga e'tibor beringlar, his had oldinda emas, oxirida kelayotgan ekan. D javobga e'tibor beringlar, his had keyin kelayotgan ekan. Birinchi his had keladi. Bundan keyin fe'lda ing formasi emas. Bu degani B javobni o'chirib tashlaymanda, to'g'ri javoblaring C qolar ekan. Ya'ni sochini oldirishni o'ylayotgan ekan Stuart. 4-testga e'tiborimizni qaratamiz. 4-testda their teacher made blah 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 class stay after ... lesson. Endi bu testda masalan uchun whole'ga nima qo'yishni bilmadilaring deylik. To'g'ri javob haqiqatan ham A bo'ladi. Misol uchun men biladigan narsani aytib ketay sizlarga. Lesson bu singular noun. Singular noun'da artikelsiz kelishi xato. Artikel bo'lmasdan kelishi xato. Bu degani C dagi va D dagi artikelsiz kelayotgan javoblarni o'chirib tashlayman. Bular xato. Lessonga albatta artikel qo'yishimiz kerak. The lesson bo'lar ekan. Nima uchun lessonga z qo'ydik desa, chunki aynan ular qatnashayotgan darsda. Endi whole'ga biz yoki bo'sh qo'yamiz yoki z qo'yamiz. Whole hech qachon bo'sh artikeldan kelmaydi. Hech qachon kelmaydi. Yoki a whole bo'ladi yoki z whole bo'ladi.
Bu degani B javobni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimiz A qolar ekan. Butun bir sinfni darsdan keyin olib qoldi deyotgan ekan. E'tiborlaring 5-testga qaratmoqchiman. 5-testda how often do the trains run? Poyezdlar qanchada yuradi demoqchida, qanchada bir yuradi. Javob aytmoqchiki, har 30 daqiqada demoqchida. A javob qo'yganlar bormi ichimizda? 1 2 3. A javob qo'yilmaydi rostdan ham. All 30 minutes degan birikma yo'q. Ich qo'yganlar bormi ichimizda? 1 2 3. Ich ham qo'yilmaydi. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Every javobimiz to'g'ri bo'ladi. Every tarjimasi har 30 daqiqada. Tarjima orqali chiqarib olsang bo'ladi bu testni. Most ham qo'yilmaydi. Most ham o'chirib tashlaymiz. Xo'sh, 6-testga e'tibor beringlar. There is nuqta on. On'ni ma'nosi mana shu yerda qo'yilmoqda degani. Sinemada qo'yilmoqda. That I want to see. So, there is no point tagish poyezdlar in going. Borishda ma'no yo'q deyapti. Ma'no bo'lmasa, demakki, yoqda qiziqarli narsa yo'q. Yo'q degan so'zni qo'yishlaring uchun to'g'ri javob ani tanlashlaring kerak. Nothing bo'lar ekan. B javobdagi anything something bular bor narsani biladi. Bularni o'chirib tashlaymiz. Endi e'tibor beringlar, ichimizda anything qo'yganlar bormi mana shu testda? Anything qo'ygansiz. Anythingni qo'ysangiz pozitiv gaplarga e'tibor bersalaring, pozitiv gaplarda any kelsa, buni ma'nosi istalgan degan ma'noni bildiradi. Istalgan bir narsa qo'yilmoqda, men xohlagan. So, demak, natijada deyapti there is no point in going. Borishda ma'no yo'q deyapti. No point dan kelib chiqamizda bu yoqda nothing bo'ladi. Shundan kelib chiqasizlar, okay? 7-siga e'tibor beringlar. Nuqta in the center are open on Mondays. Endi A javob qo'yganlar bormi? A javobda nimasi xato desa, most often keyin the artikli kelish kerak yoki most of the, most of these, most of those, ya'ni most often keyin biron bitta aniqlovchi kelish kerak. Determiner kelish kerak. Most of our shops bo'lish kerak-da. Endi bu yoqda these-larni ofdan keyin the artiklini yo'qligi buni noto'g'ri javob ekanligini bildiradi. Shuning uchun buni o'chirib tashlayapman. B javob rostdan ham to'g'ri kelyapti. E'tibor bering, most of ofdan keyin the artikli kelishi to'g'ri, rostdan ham B javob to'g'ri. Endi C javobga e'tibor bering. C javob xatosi nimada? Mostga the artikli qo'yiladi sifat bilan kelsa. Misol uchun the most beautiful, the most interesting, the most wonderful. Tushunarlimi? Bu yoqda mostdan keyin sifat yo'q, shuning uchun bu javoblarimiz xato o'chib ketadi. To'g'ri javobimiz B qoladi. 8-siga e'tibor bering. If you are interested in applying for the job, your application must be received Friday. Jumagacha qabul qilinishi kerak deyapti-da. Jumagacha bo'lsa, yoki by bo'ladi yoki until bo'ladi. Since tarjimasi dan beri, jumadan beri. Last tarjimasi pastga ishora qiladi. O'tgan juma. Bularni o'chirib tashlang, bular noto'g'ri javoblar. Xo'sh, endi analiz qilamiz. By Friday dan tarjimasi jumagacha. Until Friday ham tarjimasi jumagacha. Men oldingi darslarda shuni, oldingi video darslarimda buni izohlab berdim. By ishlatiladi qachonki biron bitta harakat qisqarayotgan bo'lsa, qisqarayotgan harakatlarga ishlatiladi. Until ishlatiladi, until Friday. Uzayotgan harakatlarga ishlatiladi. Buni yozib qo'ydim mana. Endi mana misol tariqasida bitta keltiray. I will be back, I'll be back, qaytib kelaman deyapti. Harakat e'tibor beringlar, qisqarayotganligini bildiradi. By Friday, jumaga qaytib kelaman deyotgan ekan. Ammo lekin mana uzayotgan harakatga e'tibor beringlar, I will wait, kutaman deyotgan ekan. I will wait until qo'yilar ekan bu safar Friday. Tushunarlimi? Uzayotgan harakatlarga until qo'yasizlar, qisqarayotgan harakatlarga esa tugayotgan harakatlarga by qo'yiladi. Endi e'tibor beringlar, sizlar topshiringlar deyapti. Bu yoqda kalit so'zimiz application must be received. Application topshirilishi kerak deyapti. Harakat cho'zilish emas, qisqarayotganligini sezasizlarda, until o'chirib tashlaysizlarda va to'g'ri javoblaring by qolar ekan. Okay? Xo'sh, 9-testga e'tibor beringlar. You have been looking at that test for a long time. Testga anchadan beri qarab turibsan. It can't be that. Bu zatni ma'nosi bunchalik. Bu yoqqa sizlar qo'yishlaring kerak ekan. Xo'sh, endi nima qo'yishimiz kerak desa, bini dumaloq qilib qo'ysizlar. Aytasizlarki,
to be fe'lidan keyin men sifat qo'yaman desa, bu yoqqa adjektiv qo'yishimiz kerak. Endi qaysi bir adjektiv desa, a javobdagi adjektiv emas. D javobdagi emas. Endi confused degan adjektiv o'zbekchada nimaga to'g'ri keladi? Chalkashgan, gan degan qo'shimchaga to'g'ri keladi. Odatda bu odamlarga ishlatiladi. Misol uchun he is confused bo'ladi. Confusing esa odatda narsalarga nisbatan ishlatiladi. Misol uchun it is confusing. Hozirgi testimizda nimani dumaloq qo'yamiz esa itni dumaloq qo'yamiz. It narsalarga nisbatan confused bo'lmaydi. Narsa hech qachon qiziqgan, zerikgan bo'lmaydi. Narsa faqat confusing bo'lib ketadi. ing formalisini qo'yamiz, b javobni o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz 100% C qolar ekan. 10-testga e'tiborimizni qaratamiz. Testlarda bitta shu phrasal verb tushib qolish ehtimoli bor. Nobody believed Bob. Bobga hech kim ishonmadi at first, but he ... to be right. U to'g'ri bo'lib chiqdi. Bo'lib chiqmoq degan so'z b javobdagi turn out ga ishora qiladi. Turn out bo'lib chiqmoq. Qolgan modallarni ishlash phrasal verblarni ko'rib chiqaylikchi. Came out nimaga ishora qiladi desa, ikkita ma'noga ishora qiladi. Ya'ni tashqariga chiqmoq. Ikkinchi ma'nosi nashrdan chiqmoqga ishora qiladi. Nashrdan chiqmoq. Okay? Turn out bo'lib chiqmoq. Work out nima degani? Ishlab chiqmoq degan ma'nosi bor. Ishlab chiqmoq. Carry out amalga oshirmoq degan ma'nosi bor. Amalga oshirmoq degan ma'nosi bor. Xo'sh, endi 11-testga e'tibor qaratamiz. Corruption, poraxo'rlik is a serious problem. Jiddiy muammo. For now, hozirchalik I don't know how it ... Bu testda nimaga e'tibor beramiz? Bu test report speech qoidasiga ko'ra ishlaydi. Report speech qoidasiga ko'ra howdan keyin itdan keyin e'tibor bergan hammasida modal fe'llar ishlatilgan ekan. Can, couldlar ishlatilgan ekan. Okay? Xo'sh, endi itni dumaloq qo'yasizlar. It nimaga ishora qilyapti? Topinglarchi. Corruption ishora qilyapti. Serious problem ishora qilyapti. Bu masala borku hal qiladi emas, qilinadi. Passiv bo'lish kerak. Passivda nima bo'ladi desa, passivda be bilan fe'l 3-chi formasi bo'lish kerak. Be bilan fe'l 3-chi formasi kelgan variant a javobda yo'q, b javobda yo'q, c javobda ham yo'q. Ularni o'chirib tashlayman. To'g'ri javobimiz D bo'ladi. Can be solved. Ya'ni bu poraxo'rlik muammosi qanday hal qilinadi, hozirchalik bilmayman deyotgan ekan. Korrupsiya. 12-testga e'tibor beramiz. After sending the application online, arizani online jo'natgandan keyin you sending odam will probably have to wait. Kutishingizga to'g'ri keladi. ... 3 weeks. To'g'ri javob topamiz. 1 2 3. Bu ham to'g'ri. 3 weeks deb ramkaga olib qo'yasizlar. E'tibor, biz buni oldingi darslarimizda o'tganmiz. Vaqt, pul, masofaga another qo'yiladi. Another to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Qolganlarda another degan javoblar yo'q. O'chirib tashlaymiz. 100% anotherimiz qolar ekan. 13-testga e'tibor beramiz. It is too late. It is time. It's time lekin gapning egasi we keladi. We'dan keyin zamonimiz har doim past simple bo'ladi. Past simple variant A javobda yo'q, B javobda yo'q, D javobda ham yo'q. Shular uchun bularni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimiz 2 marta C qolar ekan. Barcha kitoblarda berilgan. 14-test rosa qiziq. Ko'pchilik bolalar qiziqadi. I'dan keyin D turibdi, D'dan keyin B turibdi. Bu D nimaga ishora qilyapti desa, bu hadni qisqartirilgan formasi. Hadni qisqartirilgan formasi. Had virgulni oxiriga nima bo'lib ketadi? Virgulning nariyog'iga. Hadni to'g'ri ketadi. To'g'ri javobimiz C bo'ladi. Qiziq testlardan bittasi, menga yoqgan testlardan-da ko'pchilik bolalar nima xato qilishadi aynan. Wouldn't qo'yadi yoki bilmayman didn't qo'yadimi? Juda ham to'g'ri. Hadni to'g'ri ketadi. Abituriyentlar chalg'itadigan testlardan bittasi. Shaxsan o'zim tuzganman. Bilinib turibdimi? Aha. Ikrom akani misol keltirdim. Bir kun eshitib qolsa o'zi ham eshitib bilsa kerak. 15-testga to'xtalamiz. 15-testda e'tibor beringlar. Even if the ramkaga olib qo'yasizlar. Ifdan keyin hamma javoblar qo'yilishi mumkin. Had, new hadlar qo'yilishi mumkin. Davomida I ... the document the other day the ramkaga olib qo'yasizlar. The other day'ni olib qo'ygandan keyin bu qaysi zamonga ishora qilyapti? Pastga ishora qilyapti. Ikkinchi qismini, condition ikkinchi qismini past qilishimiz kerak. Condition ikkinchi qismi past bo'ladigan bo'lsa, nima degani desa, I'dan keyin
dokumentdan oldin would qo'yilishi kerak. Wooddan keyin have qo'yilishi kerak. Have'dan keyin fe'l 3-formasi qo'yilishi kerak. Endi men have'dan keyin fe'l 3-formasi qo'yganimdan keyin B javobda have yo'q o'chib ketadi. D javobda ham have yo'q o'chib ketadi. Bularni o'chirib tashadi. Bizda ikkita variant qolyapti. Yoki A yoki C. Endi ko'pchilik bolalar mana shu testda borku A javob tanlashadi. Condition 3 ku deydi. Condition 3 ku deydi. Aslida bu conditionalda mix formasi. Chunki uni ispan tilini bilmasligi general situation ga ishora qilyapti. Umumiy holatga ishora qilyapti. Bu faqat o'tgan zamonda bilib hozir esidan chiqarib qo'ydi ma'nosida emas. Umumiy holatda bilganimda edi. Hujjatni ana kecha kuni tarjima qilardim deyapti. Tushunarlimi? Juda ham to'g'ri, yesterdayga to'g'ri kelyapti. Men shu test tuzatganda yesterday nuqtachasini adirday qo'ydim. Aynan sizlar chalg'ish uchun. Ko'pchilik bola A javob tanlashini kutgan edim va sizlar bu tuzoqqa tushdilaring deb o'ylayman. To'g'ri javob demak C ekan. 16-test ba'zi qiziq testlardan bittasi. Ishonib aytamanki, sizlar A javob tanlagansizlar. Ishonib aytaman. To'g'ri javob aslida D bo'ladi. Juda ham to'g'ri. Men bu mavzuni eslayinda bo'lsa, fe'lni ing formada kelishini o'rgatdim sizlarga. Eslayinda bormi yo'qmi bilmayman. Bu yoqda xullas because tushib qolyapti. Hozir asl gap qanaqa? Asl gapni men sizlarga hozir yozib beraman bu yoqda. Sizlar ham bir kuzatib mana because asl gapimiz because it was Sunday we didn't go to school. We didn't go to school degan gap. Okay? O'zi aslida biz fe'lni ing formasini qo'yardik qachonki ikkita gapni egasi bitta odam bo'lsa qo'yardik-da. Misol uchun birinchi gapda I had seen the film, I didn't go to the cinema. Ikkita I bo'lgani uchun birinchi I deb tashardimda having seen the film, I didn't go to the cinema. Fe'lni ing formasini qo'yardim. Ikkita gapni egasi bitta bo'lsa. Endi ikkita istisno holat bor. Istisno holatdan bittasi shuki, gapni egasi it bo'lsa ham itni qoldiramizda fe'lni ing formasiga o'tkazib yuboramiz. Shunda because'imiz tushib qoladi-da. Gapimiz it bo'ladi-da. Was'imiz ing formaga o'tib ketib, being Sunday bo'lib ketadi. We didn't go to school deb qoladi. We didn't go. Sabab it being Sunday deb ma'nosi yakshanba bo'lganligi sababli. Yakshanba bo'lganligi uchun biz maktabga bormadik. Bu gapni egasi yana zair bo'lsa ham zair o'zi qoladi, fe'l ing ga o'tib ketadi. Misol uchun mana bitta misol yozinglar. Because there was enough meat. Tarjimasi because there was enough meat. Yetarlicha go'sht bo'lganligi sababli we didn't buy degan so'zni misol keltiryapman. Biz sotib olmadik, ya'ni bozorlik qilmadik degan ma'noga ishora qilyapti. Mana shu gapda men because ni tushirib qoldiryapman, e'tibor beringlar. Because tushirib qolsam nima bo'lyapti? There was'imiz ing ga o'tib ketadi. Being enough meat we didn't buy. Usul tushunarli bo'lyaptimi? Gapni egasi bir xil bo'lganda biz ing qo'yardik. Lekin ikkita istisno holat, gapni egasi it bo'lganda qoldirishimiz mumkin va gapni egasi zair bo'lganda qoldirishimiz mumkin ekan. Ba'zi qiziqarli testlardan bittasi, shunda to'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. Xo'sh, keyingi tuzoq test, 17-tuzoq. 17-testning tuzog'i nimada bilasizlar? Ikkita tuzoq qo'yilgan bu yerda. Birinchi tuzog'imiz hardly. Hardly gapni negativ qiladi. Bu degani so bilan so qo'yilmaydi degan, a bilan b qo'yilmaydi degan. Endi have fe'liga to'xtalamiz. Savol sizlarga, have'ni zamoni nima? Ko'pchilik bolalar buni perfect deb o'ylaydi. Perfect deb o'ylab turib qaynab ikkinchi tuzoqqa tushib qoladi. Ya'ni D tuzog'iga tushib qoladi. D javob belgilaydi. Aslida buni zamoni perfect emas. Perfect bo'lish uchun have'dan keyin fe'l 3-formasi bo'lishi kerak. Have done. Bu D javobni men noto'g'ri ekanini o'chirib tashlayman. Va C javoblari to'g'ri bo'lar ekan. Gapni mazmuni nima bo'lyapti qanglar? Men nonushtaga sut ichmayman desa, ikkinchi odam men ham ichmayman deyotgan ekan. Gapni ma'nosi shunaqa.
Mana shu test yoqdi menga, bor. Tuzoqqa tushib qolaverishlaring yoqdi. Oddiy test bo'lmasa. Keyingi testni 18 ga e'tibor bering. 18 qiziq joy nimada? Would all please make their way to the starting line. Bu vokabulyar testi ekan. So'zni ma'lum bir joyiga qarab turib, sizlar to'g'ri so'z topishlaring kerak. Ma'lum joy esa starting line. Starting line yugurish chizig'i. Yugurish chizig'ini ramkaga olib qo'yamiz. Yugurish chizig'i kimlar uchun kerak desa, kompetitorlar uchun kerak. Ya'ni yuguruvchilar uchun kerak. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Xo'sh, A javobdagi opponents nima degani? Raqiblar degani. Boksda ikkita odam bir-biriga raqib bo'ladi. Kurashda ikkita odam, taekwondo, karatelarda ikkita odam bir-biriga opponent bo'ladi. Bir-biriga yuzma-yuz turadi-da. Kompetitorlar esa bitta line-ga chizilib turadi, bitta tomonga qarab hammasi yuguradi. Bir-biriga yuzi qarama-qarshi bo'lmaydi bular. Spectator bilan viewer tomoshabinlar. Xo'sh, shunda to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Va men bu testni javobini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalim sizlarga adresini yozib beryapman mana bu yoqda. Telegram kanalimda kuzatib boringlar so'nggi yangiliklarni. Elit barcha chiziqcha test. Kanalimizda yana ham rivojlanish uchun klass bosishni unutmanglar. Kommentlar bo'lsa bemalol tashlab ketinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Voy